bizi 19 oktyabr günü ushlab olib kelib tashlaganicha mana shu spesial bildi yotib biz bu yerda hozir 32 fuqaro biz ikkiga bo'lgan aslida biz 54 nafar fuqaromiz. Assalomu alaykum do'stlar, Salvar Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, qo'limda hozir ko'k pasport, ya'ni o'zimizni pasportimiz. Bu pasportning orqasida yozilgan pasport O'zbekiston Respublikasi mulkidir. Ushbu pasport egasi O'zbekiston Respublikasi himoyasidadir. Mana yozib qo'yibdi. Bular nima demoqchiman do'stlar? Hozir Rossiyada 54 ta o'zbek yigiti turmada olingan, как временное задержание, ya'ni vaqtinchalik ushlab turiladigan yerda necha oydan beri yotishibdi. Lekin bular murojaat qilmagan insoni qolmagan. Posolstvo deysizlarmi? Boshqasimi? Tashqi ishlar vazirligiga bizning iltimosimiz. Bu narsaga diqqat bilan e'tibor bersalaring, har bir o'zbek farzandi bor ekan, o'sha musofir yurtlarda farzandlarimizni boqaylik, oilamizni boqaylik deb ketishgan. Aka-ukalarimiz, iltimos, videoni tarqatib yuboringlar, kerakli joygacha borsin. Hozir 54 kishi prezidentga murojaat qilgan. Kelinglar do'stlar, bu murojaatlarini eshitib ko'raylik va bu videodagi insonlarni diqqat bilan qaranglar. Mo'jiz sizlarda o'sha necha oylab turib izlab yurgan farzandlaring mana shu insonlarning ichidadir. Rahmat. Assalomu alaykum muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev marhamamiz. Bizning murojaatimiz sizga avvalambor. Bizni 19 oktyabr kuni ushlab olib kelib tashlaganicha mana shu spesial bildi yotib biz bu yerda hozir 32 fuqaro biz ikkiga bo'lgan aslida biz 54 nafar fuqaromiz. Biz qachon ketamiz degan savol berdi, konsul keldi. Konsul kelgan paytda shu yanvarda 10-15-sidan jo'natishni boshladi deyodi. Hali ketishdan dalil yo'q. Bugun yana nachamiz deb so'radik. O'sha savol javob qilgan paytimizda 10-fevralgacha ro'yxat chiqardim, lekin sizlar dokumentlar hali kelgani yo'q deyapti. Endi biz yana unga bog'landik, iltimos qildik shu mavzu bo'yicha. Bu kimga bog'langan paytimizda bizni o'zi qo'yib yubordi degan gap bor. Sizlar qo'yib yuborish kerak edi, qo'yib yubordi degan gap so'z keldi. Shuning uchun biz sizdan shuni iltimos qilamizki, shu ishga befarq bo'lmang. Shu konsulliklar ham ochig'i gap kelishdi yangi yildan oldin, yangi yildan keyin shu yanvarda jo'natamiz deyishgancha mana telefon qilyapmiz, telefonlarni daji olishmayapti.